Assalomu alaykum. Biroqxonning o'g'lining kallasi ot bosib ketibdi, juda og'ir holatda ekan. Agar qo'llaringdan kelsa 10 so'm, 50 so'm, 100 rublmi, qancha qo'llaringdan kelsa yordam qilinglar. Agar o'zlaring og'ir holatda bo'lsanglar, like bosib, podpisha qilib, kommentariy yozib tarqatib yuboringlar, bu ham savob bo'ladi. Juda og'ir holatda ekan opaxon, nomerlar mana yozib qo'yaman, bir yerda karta nomerini yozib qo'yaman. O'zlar aloqaga chiqib, nima bo'lyapti, nima qo'ydi, hammasi yaxshi. So'raylar, juda og'ir holatda ekan, hali yosh bola ekan, judagina yosh hali. Qo'linglardan kelsa iltimos yordam qilinglar. Mana hozir shu davomida o'sha bolam videosi ham bor. Bundayda. Hadi oğlum.